Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni ajoyib yangilik bilan boshlaymiz. Iste'dodli xonandalarimizdan biri Shahzod Murodov farzandli bo'ldi. Bu haqda o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Alhamdulillah, bergan ne'matinga ming shukr deb yozib qoldirdi Shahzod Murodov. Uning barcha yaqinlari Shahzod Murodovni ota bo'lgani bilan chin qalbidan tabriklashmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Shahzod Murodov o'g'il farzandli bo'lgan. Kanalimiz nomidan Shahzod Murodovni otalik baxti bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Farzandi ota-onasi orzu qilgan solih yigit bo'lib yetishishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.